Xitoydan noutbuk zakaz qilganmiz va o'sha noutbukimiz bizga yetib keldi. Men hozir sizlarga shuni ochib ko'rsataman va videoni oxirida noutbuk narxlari bilan tanishamiz. Mana nihoyat noutbukimizni ham ochib oldik. Xavfsizlik uchun mana bunday paketlar bilan upakovka qilingan. Ichida noutbukimizni o'zi chiqib keladi. Karobkasida yaxshi upakovka qilingan. Va endi buni ochamiz. Demak, ichida noutbuk, kitobchasi va aksessuarlari chiqib keladi. Aksessuarlar bilan nima borligini hozir tanishamiz. Demak, chiroyli zamonaviy mishka, zaryadchigi, Type-C va eski radiomdagi USB kabel. Mishkani qo'yib ishlatishimiz uchun mana bunday gilamchasi va hokazolar bizada chiqib keladi. Hammasini hozircha olib turamiz va keyingi noutbukimizni o'ziga o'tamiz. Demak, noutbukni ochadigan bo'lsak, mana noutbukimiz o'zi ham juda ham chiroyli ko'rinishga ega va eng asosiysi yupqa ko'rinishga ega. Va endi buni ochadigan bo'lsak, monitorlari ham to'liq full HD va bundan tashqari noutbukimizda mana bu joyida ham displeyga ega. Hozir zaryada bo'lsa, buni yoqib ko'ramiz. Noutbukni chiroyliligini bitta qarang. Bu yerda bitta displey, bu yerda ham bitta displey va bunisi sensor yordamida ishlatiladi. Qalay, ajoyibmi? Ekran sifati menga to'liqligicha yoqibdi va men hozir bu noutbukning xarakteristikalarini ko'raman. 16 GB operativka va 1 TB pamet o'zini HDD pametiga ega. Demak, xuddi shu noutbukimiz bizga bugun yetib kelgan va men buni mana sizga eng yoqqan jihati mana bu yerdagi klaviatura podsvetkasi menga juda ham yoqadi. Endi keling, noutbukni narxlari bilan tanishib o'tamiz. Egnimdagi bu nimchani men bekorga kiyib o'tirganim yo'q va bu ham juda ham noodatiy bo'lgan nimcha bo'ladi va bu yerga yaxshilab e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, bu yerda yoqib o'chirish tugmachasi bor. Shu nimcha haqida obzor ko'rishni xohlasangiz, keyingi videoga sразу o'tib olamiz. Demak, noutbukni Xitoydan sotib olganmiz. Uni xarakteristikalari bilan tanishtiradigan bo'lsam, buni 5 xil varianti bor. 16 GB operativ xotira va doimiy xotirasiz 16 GB operativga va 128 doimiy 256 512 va 1 TB xotira bilan jihozlangan variantlari bor. Bizga sotib olganimiz 16 GB operativ xotira, bu SSD emas, oddiy xotira va 1 TB HDD sotib versiyasini sotib olganmiz va buni narxi Xitoyda 1836 yuan va qo'shimchasiga Xitoy ichida dastavka uchun 13 yuan to'lov qilganmiz. Va umumiy narxi 1849 yuan bo'ladi. Buni dollarga chaqadigan bo'lsak, 272 dollarni tashkil etadi. Protsessor haqida aytadigan bo'lsam, afsuski protsessori kuchli emas, faqatgina ofis ishlari va kuchli dasturlarni ishlatmaydigan odamlar uchun juda ham qo'l keladi. Protsessori Intel Celeron 5095 modeli bo'ladi. Noutbuk haqida fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring.